Bu yerda limoshinasi, bu yerda taxu. Qaysi biri bir-birini tortib ketadi bu ishni? Limi taxumi? Taxu tortib ketadi, aytligi. To'g'ri, go'denga yarasha ukam, men shu narsani bilmayman. Taxu, taxu. Lekin hammaga qiziq, menimcha podpischiklarga ham qiziq, nima deysan? Bitta ko'rsatamiz. Ketdi. Allohim, o'zing uyaltirib qo'yma, Allohim. Voy, men tortib ketyapti. Aa, taxu tortyapti. Taxu tortyapti. Va, okeyla ketdi bo'g'im. Gap yo'q, bor u buqi. Valla, valla, valla. Taxu, taxu ekan, bor. O'zingizlar ko'rdinglar, taxu prosta olib qo'ydi. Endi ukam 100 ming dollarlik mashina bilan 63 ming dollarlik mashinani farq qiladi. To'g'ri, to'g'ri.